Assalomu alaykum hurmatli guruhdagi akalar, ukalar. Bugun 2-iyul 2025-yil Andijon shahriga Ilhom akamizga XN75L avtomat korobkali ekskavatorimiz sotildi. Ana Ilhom akamiz, Sho'rat aka, yaxshi kunlarga bersin aka, yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Akalar, mana ekskavator sotib oldik, yaxshi texnika ekan. Endi Xudo xolasa yaxshi ishlarga ishlatamiz. Nasib bo'lsa, yaxshi kunlarga mining aka, buyursin. Rahmat, sog' bo'linglar.